Alaykum, qadrdonlarim, qadrli vatandoshlar. Bugun, xudo xohlasa, yanada bomba yangilik bo'ladi. Tarixda bo'lmagan ishlar bo'lib ketyapti. Narxlar borgan sari sinyapti. Вообще копейки narxlarda, Assalomu aka. alaykum, aka. Assalomu alaykum, Yaxshimisiz? Bobur aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, aka? Rahmat. Va nihoyat mana ko'rishdik. Xudo xohlasa, mashinalaringizni taqdim etamiz. Ancha paytdan beri kutayotgan paytlar keldi, aka, xudo Xudo xohlasa. xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli Mustang obunachilari. Xudo xohlasa, mana yana bir harakat qilib, xudo xohlasa, mashinalar to'pladik. Mana Ahmad akam tashrif buyurdi, xudo xohlasa, Tikolardan, Matizdan, Nexialardan qilib chiqaryapmiz. Eng qizig'i, arzon narxlarda, hamyonbop, cho'ntakbop. Xudo xohlasa, narx-navolar ham sizlarga tushadi degan umiddamiz, xudo xohlasa. Gap yo'q. Qo'llab quvvatlab, kommentariyaga o'z fikrini bildirib, layklarni bosib, "Давай, gazini bos" deb qo'llab quvvatlayotgan aka ukalarimizga Mingdan ming rahmat. Mingdan ming rahmat. Mana shuncha paytdan beri qo'llab quvvatlayapsizlar. Sizlar uchun mana harakatdamiz. Rahmat hammalaringizga. Xudo xohlasa, bugun bu galgi videomizga ham zo'r video bo'ladi. Sizlarga manzur keladi degan umiddaman. Xo'p, aka, lokatsiyani ham aytib berasizmi? Xudo xohlasa, aka, manzilimiz Andijon shahar, Hakan deyiladi. Hakan City deb mana дом tushyapti. Yo'lni bo'yida, akalar. Bunaqa qiyin emas. Yangi bozor avtovokzaldan keladigan akalarga, xudo xohlasa, masofasi 3 kilometr. Bog' shamol tomondan kelsa ham bo'ladi, Yangi bozordan ham chiqsa ham bo'ladi. Gap yo'q. Imkon qadar tushunmagan akalarga aloqaga chiqishadi. Telegram, WhatsApplarimiz bor. Lokatsiyalar tashlab beramiz, aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xo'p, kamerani o'zim olay, aka. Bo'ldi, Chiroyli aka, qilib. xudo xohlasa. Hozir sizlarga mashinalarni taqdim etamiz. Qaysi tomondan ketamiz? Aka, Mana xudo shu xohlasa, tomondanmi? mana shu Tikolardan boshlaymiz. Xo'p. Tiko so'ragan akalarga, xudo xohlasa, 2001 Xo'p, motor, ходовой, korobkalari zo'r. Korobkalari 5 tali, aka. Ana bo'lmasa. Генеральный lar chiqadi, hujjatlari avvalambor joyida. Mana oldi holatlari o'ta chiroyli holatda, aka, mana oldilari ham. Chakida turibdi. Kuzov raqam, hamma yo'g'i joyida. Сварка lari yo'q, butun mashina, aka. Yili ham qiziqarli, 2001. Генеральный chiqaradi. Генеральный, xudo xohlasa, egalaridan qilib beramiz, aka. Xudo Salon xohlasa. holatlari ham chiroyli holatda. Mana, aka. Чехол, xo'p. Стойка, потолок, hamma yo'q joyida, magnitofon. Mashina, xudo xohlasa, Mana mana orqadan orqa ko'rinishdan. Корейский spoilerlar ham qo'yilgan. Tayyor mashina. Narxiga kelsak, aka, o'ta qiziqarli holatda 1250 dollar, ozgina o'tib beramiz, aka. O'tib beramiz. 2001 yil, oldi orqasi butun, motor, korobka, ходовой zo'r, korobkalari beshtalik. Narxi 1250, ozgina kami bor. Cho'ntakbop qilib chiqaryapmiz, xudo xohlasa. Xo'p, доставка bor a? Aka, доставка miz avvalambor 12 ta viloyatga, xudo xohlasa, qilib beramiz. Xudo xohlasa. Xo'p, bunisi-chi, aka? Aka, variantga so'ragan akalarga, 4 oy, 5 oy muddatga qiziqqan akalarga 4 oy, 5 oyga beramiz. 500 dollar puli bor akalar aloqaga chiqsa, xudo xohlasa, qilib beramiz. 500 dollar puli bor. 500 dollar puli borga, aka, 5 oyga 1600 dollarga qilib beramiz, aka. Общий summa. Ana 1100 dollarini 5 oyga bo'lib beramiz, oyma oy uzaveradi, aka. Ana bo'lmasam, qadrdonlar, zo'r variant. Xudo xohlasa, Holati zo'r, aka. Motor, ходовой, korobkalari yaxshi. Salonlari mana Uyushtirishi zo'r. ko'rishlar mumkin. Xo'p, hamma yo'g'i joyida. Magnitofon, orqadan ko'rinishlari. Mana oldilarni ham, aka, bir qator съёмка qilib, eng qiziqarli tomoni, propan gazi bor, ruxsati ham bor. Propan, Propanli ruxsati bor. so'ragan akalarga. Mana motorlari holati. Akkumulyatorlari mana yili yangi, xudo xohlasa, mana срок larigacha bor. Gap Yaxshi 25 akkumulyatorlardan 10 oy ekan. A? Buni qo'yilgan 8 oylik garantiyaligi bilan, xudo xohlasa. Xo'p, bunisi-chi? Aka, 98, yurish turishi zo'r. Motor, ходовой, korobka, hamma yo'q ideal holatda. Buni bitta akamizga bergan edik. Bir paytlar endi o'zi mingan, qarab mingan, yoshi katta odam. Sotib bering deb tashlab ketdi. Narxini, aka, 1800 dollar qilib beramiz. Haligi arzon qimmat degan akalarga bizga sotib berishga qolgan. 1800 dollarga egasi narx bichib ketgan, shu pulga bo'lsa, ma'qul bo'lsa, sotaman degan. Краска si ham unaqa полный emas. Bu yer bu yerda пятно lari bor. Unaqa шпаклёвка si yo'q, butun mashina, aka. Xo'p, шпаклёвка Qiziqarli joylari mashina, yo'q. xudo xohlasa, Butun aka. ham mashina. Butun mashina, aka. Чехол polilari ham yo'q, soz holatda, aka. Mana salonlari. Стойка, потолок, magnitofon. Xo'p, шпаклёвка ulangan. Kalta joylari yo'q ekan. Butun mashina, xudo xohlasa. Генеральный egalaridan chiqadi, aka. Генеральный доверенность chiqadi. Egalaridan генеральный chiqadi. Matizlarimizchi, aka? Aka, xudo xohlasa, Matizlarimiz 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Yurish turishi zo'r. Motor ходовой korobkasi zo'r, расход lari yo'q. Balon holatlari yaxshi, salonlari ham ideal holatda aka. Metanga, benzinga yuradi aka. Metan, benzin yuradi. Ha. Narxi ham qiziqarli aka, xudo xohlasa. Mana. Metan, benzin yuradi, xudo xohlasa. Motorlari yaxshi. Olib расход qilmaydi, ходовой lari ham zo'r aka. Generalniy chiqadi. Generalniy, xudo xohlasa, egalaridan qilib beramiz aka, inshaalloh. Sariqqa bo'yalgan. Aka, Простой ham olib qo'ygan bu. Aka. Ha, aka, xudo xohlasa, bu простой aka. Простой. Xo'p. Narxi Gazlari bor. qanaqa endi buni, aka? Gazlari aka temir gaz. Aha. Narxi nechi pul? Narxini aka bunikini 1600 kamini qilib beramiz aka. 1600 kelishamiz. Xudo xohlasa kam ko'stini ustida kelishamiz. Kelib minib ko'rishadi, yoqtirishsa aka, xudo xohlasa chiroyli qilib qilib beramiz. Mustang uzidan chiqdim desa, har doim o'tib berganmiz, ularga ham o'tib qilib beramiz aka. Xudo xohlasa. Xo'p. Доставка lari bor. Aka, доставка si 12 ta viloyatga bor. Shunchaki aloqaga chiqib, kartaga pul tashlaydi, generalniy qilib eshigiga olib boramiz, uyda pulini sanab beraveradi aka, mashinalar. Xudo xohlasa. Xo'p, bunisi MX ekan a? Aka, bunisi ham MX. Motorlari yangi bo'lgan, обкатка lardan chiqqan, tayyor holatda, to'rtta baloni ham yangi aka. To'rtta balon yangi. Minishga tayyor mashina. Ledlar qo'yib qo'yilgan. Ledlari qo'yilgan. Buni aka variantga qilib beramiz, xudo xohlasa. Variantga chiqadimi bu? 500 dollar puli bor akalarga, shu 978 akami? Ha. Aynan aytib o'tamiz. Xo'p. Hammasi emas, akalar. Ana shu narigi 893 Tiko bilan shu 978 ni variantga chiqaramiz. Ikkalasini. Ikkalasini. Ha. Qancha To'liq muddatga ma'lumot bu? qilib imkon qadar 5 oyga berishga mi? 10 oyga qilib beraman aka. 10 oyga. Muddatini uzoqroq qilib beraman. 10 oyga aka, 500 dollar puli borga общий summa 3000 dollarga qilib beraman. 500 dollarni bersa 2500 dollarini oyma oy aka uzoradi. Tushunarli. Доверенность lar qilib beramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa hamma dokumentlar bo'ladi. Yurish turishi, motor ходовой korobka hamma yo'g'i soz holatda. Mashinani yurish turishiga javob beramiz. Hujjatlarga javob beramiz. 500 dollar puli bor akalarga qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqsa qilib beramiz, xudo xohlasa. Variantimiz faqat o'zimizni Andijon viloyatiga akalar. Ha. Boshqa viloyatlarga chiqara olmaymiz. Faqat Andijon. O'zimizni Andijon viloyatiga bo'lsa qilib beramiz, xudo xohlasa. Nexia'mizchi? Xo'p, aka, 99 Sons aka, yurish turishi zo'r. Xo'p. Motor ходовой korobkalari yaxshi aka. Краска si bor a? Краска si полный краска aka. Mana. Oldilari butun. Yurish turishda ayb yo'q aka. Gazi bor ekan a? Gazi bor aka, metan gazi bor. Gazi bor. Mashina xudo xohlasa puliga yarasha qiziqarli mashina aka. Mana salonlari holati, чехол полик, magnitofon, hamma yo'g'i bor ekan. Yurish turishi zo'r, Salonlar. Benzinga ham zo'r yurib turibdi hozir aka. Benzinga ham yurib turibdi. Aha. Generalniy chiqadi. Generalniy egalaridan chiqadi, xudo xohlasa aka. Nechi pul bu, aka? Aka, buni narxi 1600 kami bor. Hop. 1600 kami bor, xudo xohlasa aka. Naqdga beramiz buni. Naqd pulga kelishamiz, xudo xohlasa. 1600 kami bor ekan. Xo'p. Bir Tiko pikolarga barter so'rab Aka, barter yo'llari bor. Kelishamiz. Tikoyim bor aka. Kelishamiz desa kelsa Tikosini ko'ramiz. Yo, Tikosi o'ta ideal bo'lsa boshma bosh bo'ladi. Holatiga qarab narx-navosini, разница sini kelishib barter qilaveramiz aka. Xudo xohlasa bo'laveradi. Generalniy lar hamma yo'q chiqadi, доставка si ham bor aka. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga доставка si bor. Toshkent u yog'iga aka, yo'l kirasini kelishamiz. O'zimizni vodiyga bo'lsa aka, доставка si bepul bizda. Gap yo'q. Bunaqa sharoitlar kam, qadrdonlar. Shunchaki 100 dollar pul tashlaydi. Generalniy sini bitkazamiz, uyga boramiz, mashinani beramiz, hujjatini beramiz, pulini shunday sanab beraveradi aka. Ana bo'lmasa. Hech qanaqa puliga kuymaydi. Bu ham sotiladimi? Aka, bu 2004. Aha. Motor ходовой, balon hamma yo'g'i soz holati, tayyor mashina aka, yurish turishi zo'r. Xo'p. Generalniy lar chiqadi aka. Xo'p. Benzinga yurib turibdi, propan gazi bilan. Mana holat aka. Mana. Простой mashina. Mashina aka простой gidrolika, mana propan gaz. Gidrolika. Propanlari bor mana. Propan aka, yurish turishda mashinani aybi yo'q, pechka, antifriz hamma yo'q, soz holatda. Mana oldi holatda. Balonlari ham yaxshi ekan. Mana aka. Mashina Hamma yo'q, ideal joyida. holatda tayyor. Генеральный chiqadi. Генеральный lar chiqadi aka. Buni narxini aka 1600 dan o'tib beramiz aka. 1600 kami bor, kelishamiz. Balon hech narsa qilmaydi, ходовой ham qilmaydi. Mana tayyor aka. Mashina tayyor. Mashina tayyor, mashina xudo xohlasa. Доставка qilib ham olib borib Aka, beradi. Доставка si hamisha aytib o'taman, 12 ta viloyatga bor. Vohali akalarga tog'ni u yog'iga aka yo'l kirasini kelishamiz, vodiyga bepul aka. Xudo xohlasa. Gap yo'q. Qadrdonlar, mana ko'rdinglar, xudo xohlasa sizlarga puli yengillaridan mana Bobur akam Hamisha xudo xohlasa xizmatdamiz. Ha, taqdim etishdi. Yana kutib qolamiz, xudo xohlasa bir yangilik bo'lib qolsa, sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Manzillar shu akanda mana City deb qo'yadi. Kelaverasiz, kelaverasizlar xudo Yo'lni xohlasa. bo'yi Aka, akalar, yo'lni xudo xohlasa bo'yida. Qiynaladigan joy emas. Serqatnov joy, mashinalar qatnaydi. Mana yo'lni bo'yida joylashgan. Mana qadrdonlar, kelaverasizlar. Mana shu binolar, qurilishlar bo'lyapti. Bir lokatsiyalar tashlab beriladi. Obuna bo'lmay ko'rayotgan akalar bitta obuna bo'lib qo'yasizlar, подписка bosib qo'yasizlar. Imkon qadar layk, подписка ni bosib, kommentariyani banglatib yuboringlar akalar, xudo xohlasa. Gap Sizlar yo'q. uchun xizmatdamiz. Rahmat aka sizga ham Salomat ma'lumotlar uchun. bo'lasizlar. Sog' bo'ling.